Nechi pul bo'ldi bu? 52. 5 million 200. 5 million 200 ga olinibdi mana shu. Hurmatli obunachilar, ko'pchilik talab istaklariga binoan qo'y bozoridan video syomkasini boshlaymiz. Kanalga yangi bo'lganlar obuna bo'lishni bosib qo'yingizlar. Obuna bo'lib, like bosib, chorvaga qiziqadiganlarga podelitsa qilib qo'yingizlar. Har bozor bizlar video syomkani chiqarishda davom etaveramiz. Nechi puldan ekan qo'ylar? Qo'ylar 9 milliondan. 9 milliondan. Bozor nechi pul so'ra? Ikkovini 15. 9 milliondan. 15 million 300 ming so'm bozor so'rayapti ikkalasini. Mana bu. Kankar Buxorodan kelgan ekan. Bu bolani o'zi Buxorodan. 9 milliondan bahosi aytilgan, 15 milliondan so'ralgan. Urib ketadi. Nechi puldan aytyapsiz aka bular? Nechi puldan aytyapsiz osh? Bunisini 4,5 million deyapmiz. Bunisini 4 million deyapmiz. Qaysi kanal bu? Bunisini 4,5 million, bunisini 4 million baho aytilyapti. Nechi pul aytyapsiz buni? 6,5. Bozor nima qildi? 6,5 million bahosi 5 millionga berilmadi mana shu. 6 deyapmiz. 6 million. Bozor nima qildi? 5,5 qildi. 5,5 qildi deyapti. 6 million bahosi. Ikki kishi bo'ling. Bozor 5,5 million. Qaysi nima? So'rabdi. Aka Aqlan aql necha yil deyapti bozor ayting hammasini. Ha, shunday. Nechi pul aytyapsiz bular? Qaysi? Nechi puldan bular? Qo'chqor. Ikkovi 10 million. Ikkovi 10 million. Nechi pul so'ra? 8,5 million. 10 million baho aytilyapti, 8,5 million so'rabdi bozor mana bu tog'oniki ekan. Faqat kelishtirib. Nechi puldan aytyapsiz bular? 25 million ikkalasi. Ikkalasi 25 million. Bozor nechi pul so'ra? 18 million. 18 million bozor so'ra mana bu ikkalasini. Nechi puldan aytyapsiz bular? Ha? 5 million 700. Bozor nechi pul so'ra? Ana sura, ana ra. Nechi puldan aytyapsiz bular? 5,5. 5,5. Bozor nechi pul so'ra? Bozor nechi pul qildi? 5 milliondan baho aytilyapti, 4 million 400, 4 millioncha so'ralyapti mana shu. Bularda egalarni topolmayapmiz. 8 milliondan aytyapti mana bularni. Nechi puldan aytyapsiz aka bular? 3 15,5. Bozor nechi pul qildi? Shulasini 15 million aytilyapti, bozor 14,5 million so'rabdi. Nechi puldan aytyapsiz aka? Ko'k 3,5, qorasi 4,5 ekan. Ha, qo'ydik ko'rqani? Qo'chqorchalar. Ha, ko'rdim aka. Nechiga ko'rding? 3,5ga 4,5. Man sizga aytyapman. Oldin buni borki, buni bu kasbni rosa qilaydi. Nechi pul savdo bo'lyapti? Nechi pul savdo bo'lyapti? 200 kam 8 million. Ikkovini ha? 200 kam 8 million savdo bo'lyapti ekan mana. Bitta qo'ylar ko'rsataylik endi. Taylab qo'yaman deyapman, qo'ying. Tog'a, xudo xohlasa baraka tog'asi. Mana shu ikkalasi Hozir meni muomalani qo'ying. savdo bo'lyapti. 200 kam 8 million. Bitta aytgandim. Menga bir qadam. 100 o'tdim tog'a. Nechi puldan aytyapsiz bular? Ularni 800dan so'radi aka. Ha. Hammasini bir joyga 3 million 800 dan so'rabdi, to'rttalasini. 1 2 3 4 ta. Qaysi kanaldan chiqadi? Nimadan chiqadi? Alloh. Assalomu alaykum. Nechi puldan aytyapsiz bular? Bular 4,5 million. 4,5dan. Bozor nima qildi? Bozor nechi pul qildi? 4 million 100. 4,5dan baho aytilyapti. Qo'chqorchalar 4 million 100 dan so'rabdi bozor. Mana shu ikkalasini. Ikkalasini 9 million dedik. Ikkalasini 9 million. Bozor nima qildi? 100 ga 9 qildi. Ikkalasini 9 million baho aytilyapti. Qo'y tushiradi buni nimasiga kerak? Buni ham tushiradi. Qaysi savdo bo'lyapti? Bular kimdan? Nechi puldan aytyapsiz? 5 million 4,5, 4 million. Bozor so'rayaptimi? Nechi puldan nechi pulgacha so'rayapti? 45 so'rayapti. 45, 46. Nasıl burası? Nechi puldan aytyapsiz? 3,5dan 38. Nechi pullardan qildi bozor? 31 qilyapti. 32 qilyapti. Mana birinchidan 31, bunisini 32 qilyapti. Qolganlarini 3,5 milliondan so'ralyapti. Odam ko'pchilik ko'rsatib bo'lmayapti. Nechi pul aytyapsan buni? 4 million. Nechi pul qildi bozor? 4 million baho aytilyapti, bozor 3 million, 3 million 600 so'ralyapti dedi. Kunlar isiyapti, endi qo'zilar oladigan vaqt, qo'zi oladigan vaqtlar kelyapti. Reklama bo'lsin ya. Nechi puldan aytyapsiz bular? Qaysi bir aka? Bir joyga bo'lsa 38 dan berar ekan. Nech puldan nech pulgacha qildi? Nech puldan nech pul narxi? Balandda nech pul, pasti nech pul narxi? Balandi 42 kam bor. Pasti 3,5 kam bor. Eng balanti 42 kam bor deyapti, pasti 3,5 million kam bor deyapti. Mana bu qo'zilar. Ey hoji aka. Ha, mana va. Nech puldan aytyapsiz bular? 10 baho qo'yapmiz aka. 10 baho qo'yilyapti. 7,5 bo'lsa beramiz. Berib yuborish kerakda. Ergash akamga berma uni. Va savdosi bo'lyapti bular. Nech pul so'rayapsizlar bular? 5 kami bor. 5 kam bor. Nech pul qilyapsiz? Yo'q, kelishtirib bering, savdo qilib bering. Nech pul savdo qilyapsiz? Endi so'ramoqchi bular. 5 million kami bor deyapti. Badanchasini Endi savdo qarang, qilyapti. badanchasini. Ha, bu akani ikkita qo'chqari bor ekan. Nech puldan aytyapsiz? 9,5 ekan. Ikkalasini 9,5 baho aytilyapti ekan. Ha, bu akamizniki. 100 ekan 9 million savdo qilibdi. 9,5 million bahosi. Ha, birinchisi. Mana bu ikkinchisi, ikkalasi ham qo'chqor. Ha. Balanti nech pul, eng past bahosi nech pul? Aka 2 milliondan 3,5 milliongacha. 2 milliondan 3,5 milliongacha. Bozor nech pul baland so'radi, nech pul? Bozor buni oladi 3 million 200 dan so'rayapti. Erta kattani nechiga berdi? 3 million 200 dan so'raladi. Ha, shuni. Mana buni maydachalar bor aka, ikkitasi 4,5 million. Bitta qo'chqor, bitta Ikkitasi 4,5 million ekan. Qo'chqorcha. Mana buni so'ylaydiganlari bor 3 milliondan. So'ylaydiganlar 3 million. Mana buni o'zi 2 million. 2 million aytyapti mana bunisini. Urg'ochi. Urg'ochi ekan. Mana buni kattalari bor. 3 million 200. 3 million 200. Buni o'zi 3 million. 3 million. Buni o'zi 3 million 200. 3 million 200. Mana buni o'zi 3 million 400. 3 million 400 mana bunisi. Nech pul aytyapsiz bu ona bola? 8 million deyapti. Bolasi nima? 8 million baho aytilyapti, bolasi sovliqcha ekan. Mana bu yerda ham ona bolalar bor ekan. Sariq nech pul ekan bu ona bola? Sariq emas-ku, ko'kki bu, kavut bu, kavut. Shu rasmga olmay iltimos. Men qara, rasmga olmay. Ya olaversin, bundan yomon narsa. Shundaymi mavjud? Internetga qo'yapsizmi? Ha. Qo'lni aylantirib tayyorlaymiz. Sizdikimi qo'y? Yo'q, yaxshi qo'y. Nech pul ekan bu? 7,5 deyapmiz. 7,5. Bozor nech pul so'radi? Hozir 6,5 so'rayapti. 6,5. Bolasi nima? Mana buni oling, ikkita tuqqan ekan bu. Bu ikkita tuqqan ekan. Buni oling. Sizdanmi bu? Egizcha ekan mana bu qo'y. Bo'ladan ekanda. 2,5 deb turibdi. Mana ikkita tuqqan. 5 berasizmi? Bolalar nima? 5. Ham bo'ladi bu. Bolalari ikkita sovliq ekan, bir ikkinchisi egizchi. Nech pul baho aytyapsiz bu egizchiga? 6,5 so'rayapti bu kishi. Mana 6,5 million savdo qilyapti. 7 beradi. Egizchini. Ikkalasi ham sovliqcha ekan. Ha, u qo'chqor. Qo'chqor sovliqmi? Men ikkalasi ham sovliq deb eshitibman. Bittasi qo'chqor, bittasi sovliq ekan. Nech puldan aytyapsiz bular? 6,5 deyapmiz kamdan. Ha? No, 6,5 deyapmiz. 6,5. Bozor nech pul qildi? 6 million. 6,5 kam bor deyapti. Bozor 6 million bozor so'rabdi. Bunisi nech pul aka? Buğuz. Bu bo'g'ozmi? Buni onasi qani? Ena balasi. Mana ona bola, ha? Nech pul aytyapsiz bular? 7 million deyapmiz. 7 million? Bolasi nima? Bolasi urg'ochi. Urg'ochi. 7 million baho aytilyapti ekan, bolasi urg'ochi ekan. Mana bu onasi. Qaysi kanal? Chorva bom deb yozsangiz chiqadi YouTube'ga. Mana shu 5 ta sotib olinibdi. Necha pul bu? 4 milliondan sotib olibdi. 5 tasini. 1 2 3 mana 4 ta. To'rttalasini 4 milliondan sotib oldi. Nima qasqasini berlang? Nechi? 4dan. 100ga 4dan. Oldinlar nechi beradi? 4 milliondan olingan qo'ylar. Buni 3,5 qilayman. Buni bungami? Nechi puldan bular bor? 4 million 300, 4 million. Ha, u chetdagi 38. Nomerda ayting, qo'y so'raydiganlar bular. 99. 99lik 673 673 10 51. 10 51.